Ro'za, san kasal pasal bo'lib qolmadingmi mabodo? Ne adasi, tinchlik? Ne borgan sari ovqating tuz yo'q, yo'qolib ketyapti. Yo'q, Alijonsi, tuzi yaxshi. O'g'lim, tuzi yaxshi. Yaxshi. Tuzi yaxshi. Menimcha, siz tam sezmayotgandirsiz. Tuz yo'q ovqatda. Shu nima, tuz solmayapsanmi sen? Tuzi yaxshi, adasi. Yemayman ovqatni. Adasi, to'xtang, menga bering buni. Anchadan beri холодильникda turuvdi-da, menimcha anaqa срок o'tib ketgan buni. O'g'lim, qara, срок o'tgan a buni. Olib qo'y. Sen olib kelding buni? Men yemoqchi edim. Ikkalasini olib chiqib qo'y, tez. Menga qara. Borgan sari ovqatingchi bemazalashib ketyapti. Tushunyapsanmi sen mani? Na maza, matraz, na bir ta'm yo'q ovqatingda.